Bıçogam çok gelmez. Roltunan diye gelmez. Baba buraya yollar şu telefondan zapal bu gelme mi? Yok, kod ma, kod yok deyem de, o payet ben de. Şimdi neden bekittim, neden bekittim ha? Şimdi... Kanı çok kalışkan. Çünkü o sokkan, onandan sokkan bana, cahırım çıkkan. Ona cahırı çıkkan. Bana onam, 10 yıl kasal buldu. Моя дочка очень сильно заболела, она лежала в инфекционной больнице, да, так там были в больнице, я вот говорю, АКДС колешу, да, что у меня кызым в больнице, да, вот это. Ман театр, да, спектакль ойно. Озвучим жоап, пост боле диган боса, ман тор дозах кипша диган. Буна, Куран да язылген, хайатты кечирят кеним, йок. Куран да язылген, сіз амрах хайат кечирят сіз. Allah, şunaki günahlarımı biledi, menem bilmeyim onu. Ben bilemem şunaki adamların, fakat cümleki çıkardı. Bilemem şunaki adamların. Siz otez gitmişsiniz, ben fakat cümle günü sizge kulak salama. Lekin, haftama bayındı, uzur. Lekin cümle günü kulak salama. Nakı demeyiz. Kani yaşına. Brat. Крестный отец, это моя яхшрова у них. Торсы, да, парнуха сыз, почты изы тек шрамис, почты изы кроман сезам, мамбетты четты чихтке урады. Ну, брат, честно, ты чё парнуху не смотрел? Ну, честно. ЛГБТ бой юргана, мангерна мэра локасы ба. Ko'rsatuvimiz hamkori Bashkent restorani. Bu nima deyotganlarga, bu oilaviy taomgoh. Eng mazzali taomlar aynan siz uchun. Tashrif sizdan, xizmat Bashkent restoranida. Assalomu alaykum, Chotka TV kanali kuzatuvchilari. Biz yana sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Ismim Abdulvasid, kanal nomi Chotka TV, loyihamiz yakka-yakka. Biz bugun yana suhbatdosh tanladik. Ko'p sizlarning iltimoslaringizga muvofiq ajoyib aktyor. Bugungi kunda o'zini ijod uslubi, o'zini yo'nalishi bo'yicha o'z o'rniga ega bo'lgan Bobur Yo'ldosh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobur, sizda shunday imkoniyat bor, o'zingizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Hammaga yaxshi kayfiyat. Xo'p. Bobur, bizda o'zimizning ichki qonun qoidamiz bor. Kim bo'lishidan va qanday kasbda bo'lishidan qat'iy nazar taklif qilgan mehmonimizni buni ta'kidlab o'tamiz. Bugun biz beradigan savollar va unga olinadigan javoblar kesib tashlanmaydi deyiladi va amalda ham shunday bo'ladi. Agar ma'qul bo'lsa, savollarni boshlaymiz. Xo'p. Bobur, men ilk savolni shunday boshlagan bo'lardim. Men 2 yilga qadar bo'lgan intervyularni kuzatib chiqdim siz o'rganish mobaynida. 2 yil davomida bo'lgan intervyularni. Shuning uchun yo'q demayman-u, kino aktyorlik haqida savollarimiz ham bor, lekin asosan hayotiy savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Bobur Yo'ldosh o'zini omadli aktyor yoki omadli inson deb hisoblaydi yoki aksa? O'ta darajada omadli insonman, omadli aktyor. Xo'p, nima bilan isbotlaysiz? Chunki yilida nechta aktyor chiqadi institutlardan, kollejlardan? Minglab. Nechtasini taniysiz? Bobur taniyman. Demak, men omadliman. Kerakli joyda, kerakli payt bo'lib qolganman, o'qiganman. Navbatda o'qidim. Endi kinoga vaqtli kirib keldim, teatrga vaqtli kirib keldim. Mana hozir уже Xudoga shukr pensiyaga ham chiqib oldim. Qaysi sohada? Teatrda. Shu ma'lumot tomoshabinlarga qiziq bo'ladi, qanaqa pensiyaga? Bizda 25 yoshda, 25 yildan ishlab keyin pensiyaga chiqdim. Bu qaysi teatrda? Молодёжный театрда. Yosh tomoshabinlar. 28 yil bu yil. Faoliyat bo'layotganiga. Xo'p, Boburda hech ham omadsizlik bo'lmaganmi? Teatrdanmi, kinodanmi? Hammada bo'lgan nimaga? Masalan, shu omadsizlik bizani kuchli qiladi menimcha. Masalan, prosta kinoga taklif qilinishini qilmay qo'yishgan. Kino sizda bo'lsa, ozgina bundan to'xtab qolgan paytlari bo'lgan. Bıçogam çakkanmız. Roltunan yeganmız. Tuxumam. Fakat tuxumda ham o'tirganmız. Shunaqa ham bo'lgan. Hamma erkakdi ma'lum chunki bo'ladi. Ya. Omadsizlik kinoga taklif qilinmaslikda ham to'g'ri. Lekin o'ynalgan roldan kelgan omadsizlikka uchragani bo'lganmi? Yo'q. Ma'lumchi yo'q.
Hamma rol o'ynalgan chiqilgan-a ular. Yo'q, bir xillarida bilasizmi, afsuski bir xil paytda yomon rejissyorni qo'liga tushib qolsangiz, bu uje sizga bog'liq emas. Montajda ham kerak emas joylarni qo'yib yuborishi bor. Yoki operator yaxshi bo'lmasa, bunga ham bog'liq. Ssenariy yaxshi bo'lmasa, bunga ham bog'liq. Lekin har doim men ustozim aytganlaridek, qaqqa bormagin, o'zingni ishingni to'liq bajarib ketsang bo'ldi. Imkon boricha o'zimni ishimni yaxshi bajarishga harakat qilaman, lekin bu o'xshaydimi, o'xshamaydimi bu savol tomoshabinga. Xo'p, ko'p intervyularda javob bo'lgan ekan. Rolni aktyor tanlamaydi, rejissyor aktyor tanlaydi degan ekansiz. Vaqti bormi, zamoni, davri bormi bir kun kelib aktyor ham rol tanlash haqqi bormi? Uni darajasi bor. Hozir ham bunaqa zamon bo'yapti. Mana bir xilda kelib pul tikib mashhur rolni men o'ynayman deydi. Men buni qila olmayman. Men pulimni bolalarimga tikaman. O'zi to'g'ri ma'noda ham qaysi ma'noda hal qilish mumkin bu narsa? Aktyor ham bir kun kelib darajasiga yetgandan keyin mohirlik darajasiga rol tanlash haqdormi yo'q? Baribir rejissyorga bu payt rejissyorga siz taklif bilan kelasizmi, demak siz rejissyorga pul to'lashingiz kerak. Aktyorlik manimcha shunaqa sohaki в любом случае sizni tanlashadi. Siz tanlolmaysiz. Ha, imkoningiz bor. Sizga rejissyor yoki prodyuser ssenariy yoki pyesa olib kelganda o'ynayman, o'ynamayman deyishingiz mumkin. Lekin nima desam, endi dengiz nimaga katta? Chunki eng kichkina soydan ham foydalanadi. Shuning uchun u katta. Endi bu fikringizga men qarshi, o'zingizni qarshi fikringizni eslataman. Bir intervyuda aytgansizki, Zulfiqor Musoqov Vatan filmida men boshqa bir rol o'ynagim kelgan degan. Tanlagansiz-ku demak? Yo'q, tanlaganman. Xohlagansiz-ku? Xohlagan, yo'q. Nega o'xshamagan? O'xshashda emas gap. Rejissyor Muzaffarni ko'rgan bu rolni. Lekin sizda xohish o'sha rolni. Xohish. Endi malash xohish. Xohish nima xohlasangiz xohlashingiz mumkin, lekin rejissyor sizni tanlaymikan bu rolga? Yo'q. Kinodan keyin fikr o'zgarganmi? Tushmadim. Kino syomka bo'linda efirga chiqqanda. Konechno o'zgargan. Rejissyor haq. Rejissyor haq. Zulfiqor Musoqov to'g'ri rol bergan ekan. Chunki bu rejissyor. Xo'p. O'yini bo'lingandan keyin afsuslangan rolingiz bo'lganmi? Tiqilayotibdi hammasi pachti. Seriyozmi? Qarish siz kinoda o'ynagan rolingiz уже siz har kuni o'sib borasiz. O'zingiz ustingizda harakat qilasiz, o'qiysiz, ko'rasiz. Har kuni o'sib borasiz. A kino bu olindi bu joyda qolib ketaveradi. Lekin 2 yildan keyin bitta rolingizni ko'ring, 2 yil oldin o'ynagan rolingiz. Lekin afsuski buni tuzatib bo'lmaydi. Hech narsa qila olmaydi. Teatrda mumkin. Teatrda har kuni rivojlanib kelaveradi. Masalan, uchun rejissyor spektakldan keyin xatolaringizni aytsa, keyingi spektaklga repetitsiya qilib chiqasiz-da, bu xatolaringizni yopib ketasiz. Kinoda afsuski yo'q. O'shancha boshqa hamma rollar. Hozir misol uchun o'sha Vatanni ham hozir boshqacha o'ynagan bo'lardim, chunki o'pit kattaroq, ko'proq. Undagidan yaxshiroq. Qaniyashini, o'tdi nima 24 yoshli bola. Hozir 42, 43 yoshli bola boshqacha o'ynaydi-ku. Dunyo qarash boshqacha-ku. Bir urf-odat bo'lgan holat bo'lgan edi. Bu menimcha o'zini vaznini yo'qotadimi, yo'qotmaydimi? Vatan 1, vatan 2 qilinsa-chi? Ay yo'q. Vaznini yo'qotadi. Qaniyashini. Bu bittada kelish kerak. Bu menimcha bittada kelish kerak. Mana birinchi seriyasida mana bunaqa bo'ladi, ikkinchi seriyasida mana bunaqa bo'ladi, uchinchi seriyasida mana bunaqa bo'ladi. Bittada o'ylanib bu fikr bittada kelish kerak. Ili bir 4 soatli, 5 soatli kino o'qib olish kerak. Krasnatsiya ham bittada yozilgan-ku hammasi. Просто vaqt o'tib, vaqt o'tib olgan. Xo'p, kino ham dabdala, ssenariy ham dabdala. Lekin hayotingiz davomida siz unaqa gonorar ko'rmagansiz, olmagansiz, shuni taklif beryapti.
Yok, bırakli. Rastın eti oruyun babanın, zarın değil. Yok, hayatımda buna gönderar koruma. Koruma gelsin, şuna gönderle gittik atı sizge. Hayal buldum yigitle. Batır eşik ve pencereleri sinalgen ve teşirilgen. Uzunmuz faydalangan mahsulotni sizga tavsiya etamiz. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va siz ham buyurtma bering. Botir eshik va panjaralari. Seriyasiga 10 ming dollar xarajat qilmagan hech kim sizga, to'g'rimi yo'q? Конечно, yo'q. O'ynayverasiz-da? Конечно, o'ynayman. Chunki men kelib o'zim ishimni qilaman. Lekin o'zimni ko'rsak javob beraman. Men o'zimni joylarimga, o'zimni epizodlarimga javob beraman. Lekin Xo'p, serial to'g'risida gapirilyaptimi? Serialmi, kinomi, farqi yo'q. Lekin, syomka payti menga yoqmagan so'zlar, menga yoqmagan atsenkalar bo'ladigan bo'lsa, men buni o'zgartira olmasam, menga uni talqini yoqmayotgan bo'lsa, bu sahnani talqin, men o'ynamayman. 10 ming dollar bo'lsa ham. 50 ming dollar bo'lsa ham. Nimaga? Chunki pul ketadi. Bu pazor qop ketadi bir umr. Конечно, pul по-любому ketadi. Xolismi, xolamaysizmi? Bitta mashina ja borsa, avariya mashina ham quladi. Yo'q, endi arzimaydi. Xudo asrasin, unchalik emas. Borib bitta bolalaringizni bir dengizga olib chiqib kelarsiz. Bo'ldi, bu pul tugaydi. Lekin bu pazor bo'lib qop ketadi. Chunki o'shaning uchun ham menimcha любой rejissyordan so'rasangiz, любой rejissyordan kim bo'lishidan qat'iy nazar syomka paytida albatta meni o'zimni ham fikrim bor sahnaga olinayotgan epizodga. Конечно, rejissyor aytganini qilaman. İspatla verse bu doğru değil. Ben ne kadar doğru babur yok ki, ben ne kadar doğru. Gelin siz kim, beni kim, sizin fikrinizi, benim fikrimi koşkuluyla değilse, когда сотрудничество, тогда разговора нет. Siz hem işitse. Конечно. Başarı beni ki. Bu halat hamar iş soruyla işliydi mi? Ben de paka da. Zülfikar'a gidiyor. Конечно. Şunusu bilenmez dedi Zülfikar'a bilen. Eşitalar. Конечно, bu siz bilen ham dard bo'ladi, ham kasb bo'ladi. Siz o'ynayotgan narsangizni oldin o'zi o'ynab ko'radi. Bu aktyor uchun qulaymi, qulay emasmi? Qulay bo'lmasa Bobur o'zingnikini qil deydi. Yo, o'zinikini oldiradi, keyin qani sen nima qilib bermoqchi eding? Qani endi sen o'yna deydi. O'zimga dilni dubl qilib beradi. Почти hamma rejissyorlar shunaqa. Нормальный, толковый, акли, билимли режиссёр по-любому шунака болот. Башкача болмайди. Бобур Юлдошев деген номны кайсы иши алып чыкты? Шу маалым калды. Бобур Юлдошев деген. А, Бобур Юлдошев, а-а-а, Сардор, конечно. Сардор. Конечно. Сардор. Бой, бой. Сардор кетиден сразу Остана. Конечно, маш эки теки, но взрыв был, да? Ундан кейин севенч и ушу. Демек, по-любому Сардор деп билемиз. Тоғрими? Биринчи уни элге танытган кино, да. Танытган совет пайтида, СССР пайтида нормальный эдим просто. Просто хакаттан яхши кетотдим. Yaşlıyımda, yaşlı kötü oturdum. Upayet uz gösteri radyo eser. Kegen eser buzulup ketkenden kegen Cüdükop Evropiyacılı bizden kette. Eser bu olsa. Eser ya. Upayet pakat Rus'tulu da oynalardı. Gazete huskaskiydim de Upayet. Janjon ko'pchilik ketdi, keyin hamma almashdi, keyin to'xtab qoldi esizlar deb bo'lsa. Yaxshigina to'xtab qoldi kino. Уже пока 93-94 yil ishlash boshlandi.
91, 92 umuman ishlaman. Bir pauza bo'ldi. Juda katta pauza. Nima qildi shunda Bobur? Nima qildi? Maktabda o'qidi. Yo, o'sha pauzalarda. Yo'q, dublyaj. Oyim dublyajga borardi. O'sha azgincha dublyajda. Yosh bolalarni ikkita uchta so'zlarni gapirib turardim. U ham dublyaj ham ko'p emas. Menga u payt pulni ota-onam berardi. Chinarli. Bobur hech uyda hech kimsiz qolgan paytingiz bo'ladimi? Bir o'zingiz? Конечно. Ana o'shunda hech o'zingizga savol berganmisiz? Rima opa bilan Bahodir akadan sizga ruhiy nima qolgan ekan? Bilmayman. O'zingizga hech savol bermaysizmi? Nima bor? Nima nimadan ko'p ishlatasiz hayotingizda? Aytganlarini qilishga harakat qilaman bu. O bir etkenler, onam etkenini, alam eti yürgenlerini, kılıçki harekat kılaman, adam sıfattı ve aktör sıfattı usuş için. Hiç kaysa hısla... Ben bilmem, bu başka, bu bana dostlarımdan, bana dostlarım var, onam meyen tanıydı ya, şu yaşlıydan bir yek attı bugün dostlarım var. Ota onam yaxshi taniydi, meni ham yaxshi taniydi. Ulardan so'rash kerak. Bilsizmiz. Yo'q, menimcha tabiatdan ozgincha dam oldimi deyman-da. Chunki dublyajda uncha yaxshi emasman. Rejissor, pejissor emasman. Dublyajda uncha yaxshi ketmaganman. O'zbek tilini uncha yaxshi bilmayman, ota-onam bilganida. Rejissor emasman. Balki rejissor durman, lekin men bu kasb menga bu kasb ko'proq yoqadi. Hali duxuz yetmayapti rejissorlik qilishga. Yo'q, rejissor bo'lishga. Yo'q, rejissor bo'lish uchun любой artistdan 2-3 barobar ustun turishingiz kerak. Men misol uchun bir xil rejissorlarga 2-3 ta savol berib o'chirib qo'yishim mumkin. Lekin hech qachon normalni, o'qimishli, bilimli rejissor o'chira olmaysiz. Uni ideyasi bo'yicha tushuntira oldim. O'zbeklarda shunaqa rejissyorlar ko'pmi yo aksincha ko'pmi? Ko'p. Aqllilar ko'pmi? Yo, juda ham ko'p. Shu. Hozir hamma narsa telefoningizda, tushunasizmi? Bilmagan narsangizni rastdan-rast o'qib olasiz. Shuning uchun hozir уже просто bir xilla bor, men rejissyorman deydi. Bo'ldi, men уже rejissyorman deydi. Ama aytayotgan rejissyorlar ular o'zini rejissyor deydi, lekin o'zini rejissyor deb oxirgacha hisoblamaydi. O'rganib boraveradi umrini oxirigacha. Men shunaqa rejissyor bilaman, yoshi juda ham katta o'zi. Ochiqlab keting kimligini? Yo'q. U kuniga kamida 200-300 ta varro o'qiydi. Kuniga kamida bitta yaxshi kino ko'radi. Bitta yaxshi peridacha ko'radi, kasb to'g'risida, kasb ssenaristlar, rejissyorlar, dramaturglar to'g'risida. Haligacha o'zini rivojlantirib keladi shunaqa rejissyorlar bilan. Chinarli, hozir telefon ko'targaningizga birdan bir savol kelib qoldi. Bobur Yo'ldoshev hech telefondan zapal bo'lganmi? Oilasidami? Конечно. Ya endi bu saboq bo'lsin kimdaga? Yo, bo'ldi bu. Kodini yaxshilab qo'yiladi men faqat. Yo'q, kod yo'q deganda, u paytmanda. Endi nimadan nimani bekitaman? Endi qolishga bo'lgan, конечно. Bu где-то bir 5-6 yil oldin, darsa 8 bo'lsa 9 yil oldin. Bo'lgan, конечно. Etmişsin bunu araya. Etse böyle diyen bana var ya. Yok he. Martli orta ola. Ben yana bir tane sana takitle bu tamam. Babur masalası da. Orta ola. Bu reali halat buluşun halı genim için takitle bu mahçuman. Babur bilen bizi siyomki masalasını bu paxtamız. Yok. Babur bilen bizi siyomki masalasını saat turgi kelişken edik. Biz hani vaziyetimizden gelip çıkan halatta siyomki vaxtını uzgatır mahçuk oldum. Şimdi Bobur yaxshi javob berdi. Buning uchun rahmat deyman mana bu javobi. Aniq javobi 20 da bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu bitta madaniyatliligingizni aytmoqchiman o'zingizga ham. Yana bitta narsa aytaman. Bugungi san'atkorlarimiz ichida hayotda yashaydigan uslubida ruscha yashaydi.
yaşayış uslubida. Oddiy hayotda ko'chada yurishda ruscha gapiradi. Lekin mana shunaqa peredachalarda yoki bo'lsam televizorga chiqqanda juda ham qiynalishadi. Bobur qanaqa uddasidan chiqqan biron bir repetitorga borganmi? O'zbekcha hayotda chunki men ko'pincha bilan ruscha. Nimaga ruscha? Chunki maktab rus tilida bo'lgan, bog'cha rus tilida bo'lgan. Uyda kitoblar rus tilida bo'lgan, asosiy butun dunyoni adabiyoti rus tilida yozilgan. Baribir nima qilsangiz ham o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. Ha, to'g'ri, men 16-17 yoshimgacha umuman o'zbek tilida faqat bozor tilida gaplashardim. Ana endi Alexa, eski shahar. A kitoblar hammasi rus tilida edi. Keyin institut rus tilida. To'rt yil navbada rus tilida o'qidim. Shuning uchun qaysi tilda fikrlayman? Albatta rus tilida fikrlayman. Lekin bir 7-8 yil oldin o'zbek tiliga o'rganishni boshladim o'zbek tilini. Endi odam yordami bilan misol uchun shunaqa so'zlarni bilaman, sizlar ham bilmaysizlar. Chunki u ko'proq adabiy tilga urg'u berilgan u payt. Hozir uje bu so'zlar ham yo'q ketdi. Hozir yana qaytib kelyapti bu ko'chani tili qaytib kelyapti. Nima qilsam ham endi o'zbek tilida o'qishga qiynalaman. Shuning uchun qiynalib gapiraman, chunki butun fikrim rus tilida taxlanib, uni keyin tarjima qilib sizga aytaman. Xo'p, ko'cha tili deganingizda bir narsa esimga tushib qoldi. Bobur, keling, hozir mana shu narsani gapirmang, shu narsani gaplashmaylik desangiz ham gaplashgim keldi. Bir kun shunaqa voqea yuz bergan. Bobur Yo'ldoshev bir qaysidir restoranda o'tirganda, u restoranda o'tirish yakuniga yetib chiqib ketayotganda bir odam juda qattiq haqoratlagan, qattiq urush bo'lgan. Shu voqeaga to'liqroq tushuntirib keting. Tushunarli bo'lgan, chunki u so'kkan, onamdan so'kkan, mani jahlim chiqqan. Uni jahli chiqqan. Jumlan odamlar yordam bergan menga. Ko'cha aralashgan holat bo'lgan. Shu darajaga borgan. Qanaqa? Shu darajada so'rab olingan u narsa. Undan. Demak, bir so'z bilan aytganimizda urushqoqlardan biron bir harakat bo'lsa, urushqoqmi? Yo'q, urushqoqmisiz? Urushqoqmi? Urushqoqmisiz hali hammi? Endi yoshligim, men shuning uchun 14 yoshda teatrga berib yuborishgan. Kamera urush bo'ladimi? Endi bir urush bo'lgan 13 yoshdan, endi kichkina bolaman. 42-chi maktab orqasida. Hozir Mustaqillik maydonida ayol o'tiribdi-yu, xotira maydonida. Shu ayol oldin Abror Hidoyatov to'g'risida turardi. 42-chi maktab shunda orqasida, bu haykalning orqasida bitta kichkina palyanka bo'lardi. O'sha turish bo'lgan bitta bolani. Endi katta 11-chi sinf bolalar urushgan, biz endi yosh bolalar biz o'shanda bittasini mayib qilib qo'yishgan, sudlar ochilib ketgan. Mana mushtda edim. Bizam rushardi o'zimizcha. Ishi sudlardan keyin sekinroq. Sekin. Hali bolam nima qilmoqchisan, bu hayotingda deyishdi, aktyor bo'lmoqchiman. U payt как раз Mamad Abdurahmonov kursi qilayotgandi, shundan kirib ketdim shu kursga. Ekzamen topshirib. Boburni farzandi, Boburni o'zidiki yoshli boshidan kechirsa nimadirdi? Yana bir marta uzr. Bobur o'zini farzand. Men bolalarim. Xuddi o'zinikidek yoshligini kechirsa boshidan nimadirdi? Один к одному. Yoshligi to'g'risida. Я думаю, это нормально. Я ничего hech qanaqa yomonlik qilganim yo'q. Lekin endi bilmayman, to'g'ri ma'noda ko'chadaman. To'g'ri ma'noda ko'chadaman. Ko'chadagi bolalar, ko'chadagi do'stlaringiz, ko'chadagi sizdan katta odamlar, oy boranetdan pirajka olib keladiganlar, bu ham hayotda, erkakning hayotida bo'lishi kerak. Albatta, chunki hurmat qilishni ham o'rganasan.
Umuman bütün hozir nimani bilayotgan bo'lsam, qanday odam bo'lgan bo'lsam, shu juda ko'p narsani shu yoshligimdagi mani akalarim bergan. Chunki ota-onam bu narsani bera olmasdi xohlasa. Men ota-onam qanday yurishini ko'rib o'zimga dars qilganman. Qanday muomala qiladi, qanaqa muomala qiladi, qanaqa qilib ishga nisbatan o'zini qanaqa qilib tutadi. Buni hammasini ko'rib o'zimga, lekin rus tilida gapirsam bo'ladi. Men bemalol, bizda lug'at narsa mumkin. Моральные устои, общепринятые мужские моральные устои воспитывают твои друзья и друзья старше тебя. Тебе воспитывают? Конечно, мана. Любой эркен. Если ким? На кладом долбан, дидган ким бога? Ko'chadagi bizadan katta akalarimiz. Ano, lanka qilib bergan akalarimiz, ragatga qilib bergan akalarimiz. Zato bir umrga qoladi shu. Konechno. Konechno. Shuning uchun keyingi paketlarimizni ham aytamiz shu. Da, shuning uchun bolalarim men o'tgan narsalarni endi faqat men bu qo'l sindirish, oyoq sindirishlar tashqari bu ham kerak lekin. Bu ham kerak. Erkak bolaga, o'g'il bolaga bu ham kerak. Lekin mana shu narsalarni olib tashlasa, по-моему, normal. Hozir bu narsa yo'q, hozir hamma telefonda. Bu yomon. Lanka ham yo'q. O'zini lanka qilish kerak bo'lib qoldi-yu. Hozir lankalar boshqacha bo'lib ketgan. Xo'p, Bobur, yana bu narsaki kategorikki bir umr bu siz ketadigan o'sha oxirgi manzil o'lib ketganingizda ham kechirasiz, o'lib ketganingizda ham esingizdan chiqmaydigan afsusingiz bormi? Qaynasa. I bitta emas. Juda ko'p. Lekin hammasini aytib o'tirmayman, lekin afsuslar bor. Chunki bu narsa bo'lmaganimda Bobur bo'lmasdim, po'moyimo. Nima u bu narsa? Ko'p narsa. Endi xato hayotda bo'lish kerak deb baribir. Xato qilmagan odam o'zi yo'q, lekin bu xatolarni takrorlagan odam jinni. Lekin xato qilgan odam jinn emas, u ahmoq emas. Zo'r narsa xato. Xato zo'r narsa, u bizani o'rgatadi, o'qitadi. Shuning uchun afsuslangan narsalarim bor. Xatolar aytayapman, juda ham ko'p xatolar. Lekin bu xatolardan 99% boshqa takrorlanmaydi. Hech qachon. Ну, точно takrorlanmaydi. Endi men bunga harakat qilaman, takrorlanmasin. Eng katta xatoim bu Да, не надо это. Бобур, сіз кім үшін идеалсыз? Кім үшін дұр идеалсыз? Шын үші етті? Я білама, ең кәтті қатайым бұ... Понимаешь, қозырам қуамман, де бұ қата. Бұ қатадан кеч кім застыра қуаммас. Мәдсан кім. Мәні онам, ой, кәсал болды. Men hozir orqaga qaytaman, lekin men po'moyimo mana shunaqa baribir shunaqa qilardim. Lekin albatta ko'proq vaqt ajratardim onamga. Lekin baribir ishga borardim. Tushunasizmi? Nima deyotganim? Ko'proq vaqt ajratmaganim. Ish bo'lib ketdi. Bu payt men ham ishga qiziqib o'qishim bor bu payt. Shunisi. Shu katta xato aslida, lekin mana hozir men o'ylayman, hozir shunaqa vaziyat bo'lganda onam kasal imani syomkam bor,
o'sha labs qilib qo'ygan joyi o'sha syomka mana hozir misol uchun hozir rosa mana syomkam bor efirda ketyapti kino bolalar yonyapti a mani onam kasal man boraman syomkaga bilmayman nimaga no bu xato to'g'rimi no borasiz по-любому chunki bu ota-ona buni syomkaga ketayotganingizda spektaklga ketayotganingizda tushunadi man ota-onam chunki o'zligi xuddi shunaqa bobom kasal adam registonda sharq taronalar qo'yyaptilar ну это хато прикольно же это жизнь брат это жизнь hamma narsani tashlab ketolmaysiz ammo ota onang ulug' deyishadi да разговора нет но есть вещи которые надо сделать а потом делать остальное так shunaqa ham bo'ladi vaziyat mana hozir efir yonyapti bolalarda bo'lmasa hozir onam kasal bo'lib turganlarni borib syomkasiga tushardimda baribir kechasi bilan tushunasizmi bunaqa xatolar qaytariladi был момент когда у меня дочка очень сильно заболела qizim kasal bo'lib qoluvdi u 2004-2005 yil да у меня дочка очень сильно заболела она лежала в инфекционной больнице тахтапульдагi больницага yotib qoldi акдс qilishuvdi shunga резко kasal bo'lib qoldi qizim больницада yotibdi man teatrda spektakl o'ynayapman ну xato же это ну sani bu kasbga hech kim chaqirmagan o'zing kelgansan зритель aybdor emasku shu ham bu ham narsa bu ham bir xatoda bolangni oldida o'tirmaysanmi sahnada yugurib yurgandan ko'ra maynavachilik qilib deyishadida bir xilda balkim qo'polroq balkim madaniyatsizroq bo'lib tuyulishi mumkin hozirgi beradigan savolim lekin o'ylab javob berishingizni xohlagan bo'lardim bu boburni talqinida qanaqa bu bobur uchun qanaqa ta'sir qiladi bilmadim bobur shu so'nggi manzilga o'zini tayyorman deb hisoblaydimi voy bla kim o'zini so'nggi manzilga tayyor deb hisoblaydi bitta shunaqa odamni ko'rsatdi yo'q unaqa odam yo'q bobur o'zini talqinida nima deb o'ylaydi o'zini o'zi uchun javob bo'ladigan bo'lsa man to'g'ri do'zaxga tushadigan odamman nafaqat tayyorlik ну manimcha chunki man qur'onni ham o'qiganman injilni ham o'qiganman bunaqa qur'onda yozilgan hayotni kechirayotganim yo'q qur'onda yozilgan siz ham hayot kechiryapsiz bu yerda o'tirgan odam hammasi gunohkor man o'zimni gunohlarimni bilaman lekin olloh shunaqa gunohlarimni biladi man ham bilmayman uni chunki yozilgan hammasi niyatdan bu oldin bitta narsa keladi keyin o'ylaysan ha yo'q bunaqa mumkin emas chunki san odamsan bunaqa qilish mumkin emas o'shaning uchun o'zingni bosib oldingiz lekin bu уже ketdi o'tdi judayam серьезный narsa bu manimcha hozirgacha yashab kelayotganim bu musulmonlikka to'g'ri kelmaydi и juda ko'p musulmonman deydigan odamlar ham hozir shunaqa yashayapti bu musulmonlikka to'g'ri kelmaydi 100% emas demoqchisiz конечно siz misol uchun nima desam ekan aytmaysizku mana man bilaman shunaqa odamlarni faqat jumaga chiqadi bilaman shunaqa odamlarni и xullas bunaqa odamlar bor
siz otingizga aytmaysizmi? Men faqat juma kuni sizga quloq solaman. Lekin hafta mobaynida uzr. Lekin juma kuni quloq solaman. Nima qidimiz? Qiyandan qiyanga yarasha ot ido qilish. Men shunaqa odamman bilaman. Kasbini tashlagan, butunlay kasbini, hayotini o'zgartirib yubordi, ibodatga ketdi. Bir nechta shunaqa odamlarni bilaman. Bir nechtasi, bir 3 ta 4 tasini bilaman. Ota drugoy deb. Bobur nima xarakter qildi? Teatr. Ben bu sizi yaşamayayım mı? Ben de teatr. Ben bu tellegem ben bu iş. Ben bu hayatı tellerim, ben bu hayatı. Ben. Ötüp getirdim ben. Huda halesi nasıl kısa. Nasıl kısa. Ne o şey müminler gibi, Müslümanlar gibi, Kur'an'da aitlerken yönelişte yaşarken hiç bulmayken de hareket kılıç gereği diye. Kılı daha. Uyadayım, uyadayım. Küçük neden başladı yazılırken. Вообще birinchi so'z o'qi degan. Понятно, это всё понятно. Men buni qila olmayman, chunki mana kasbimni o'zi noto'g'ri. Lekin boshqa tomonni olganda talant bu xudodan omonat. Buni o'stirish kerak. Aynan. Bir xil kitoblarda boshqacha yozilgan nomlarni aytasizlar. Sporiy vaproslar ko'p. Очень много. Давай не задевать ни веру, ни политику. Это не моя тема. Bobur yaxshi ma'nodagi raqobatchilar bormi? Yoki o'zi kimdir raqobatchi deb biladimi? Да, конечно, не raqobatchilar, menda ancha kuchli bolalar bor. Juda kuchli bolalar bor. Lekin raqobatchilik emas bu. Raqobatchilik qachon probada? Probaga mana qancha ko'p odam chaqirilsa, menga shuncha ko'p yoqadi. Chunki mana shu 10 ta chaqirsa, 10 tasidan meni tanlashsa bu 90 adam. Da, aldamadim. Ag'dardim. Da, ag'dardim bo'ladi. 20 tasini chaqirsa, 20 tasi. Bu olimpiada, как олимпиада, понимаешь? Birinchi bo'lib chiqish. Это кайф. Xo'p. Kayfiz devam etsin. Endi narsa, Bobur bitta kinoni ko'ryapti-da, o'sha yerdagi bitta obrazni ko'rib, men shuni yaxshi o'ynardim degani bo'lmaganmi? Конечно. Lekin raqobat, brat. Krestnoy otets-da men yaxshiroq o'ynardim. Блин. Да поебал. Ну так можно думать, как хочешь. Но это же не значит, что ты это сделаешь. Мам бы телефонны 1 миллион долларга сатаман. Дейш мүмкін, lekin kim oladi? Chivatsizmi? O'zbek kinodanchi. Vatandagi qurbonni. Yo'q, yo'qotdi o'ylardim deb azob qilib. Lekin Muzaffardagi o'ynamasdim. O'ynamasdim, men bunga tan beraman. Lekin o'ynagim keladi-da, aka. Sen roldi. Zo'r rol. Ichi ano. Biriga deydi. Biriga xorosha. Da, biriga xorosha. Nimadan qatdan qaqqacha o'ynash zo'r gap bo'lishi, zo'r rol. O'shani o'ynadim. И ещё есть. Сейчас скажу. Albatta bunaqa bu darajada o'ynamasam kerak, lekin rejissyor yordamida balki menda ham yaxshi chiqardi. Где-то 3-4 yildan 3-4-5 yildan keyin o'tov. Yeah, Nozim To'lixo'jayev. Azrametov narkoman o'ynagan endi o'tdi. O'sha filmda. O'sha filmda Nozim To'lixo'jayev o'ynagan. To'g'ri tema. Otasini o'ynagan, da. Ilmli, bilimli yurtida yashaydigan odam o'ynagan. Конечно, там тоже берега. Это много, много ролей куб. Лекин режиссер ла талли, да бзе талла он им заде. Бабурда Брамбар услуга с Бама? В смысле? Хазмат Корстыкан Халкарц. Йо. Кичи Барджойда Манкур Холдами интернет-то.
Boshqa davlatlarda bu narsaga e'tibor berilmagan va shart bilinmagan ekan, ya'ni unvon masalasida. Bunga misol keltirilgan. Ya'niki Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Michael Jackson Amerikada xizmat ko'rsatgan artist yoki xalq artisti degan unvon bo'lmagan ekan. Unvon o'zi kerakmi? Da, yoshligi kerak, qariligi uchun kerak emas. Bobur qarimi yoshmi? Yo, men yoshman, xudo xolisi. Bunda emas. Lekin demak. Yo, men sizga tushuntiraman. Unvonlar bu sovet davridan qolib ketgan narsalar. Zasluzhennyy artist, narodniy artist. Bu sovet davridan qolib ketgan narsalar. Men buni, ну как бы, ben bilaman bu narsani. Unvon kerak, конечно, ну как бы bu tsislaviyani nima deydi o'zbek tilida? Это tsislaviya чистого вида. Tsislaviya. Yaqin akam Amerikada yashaydi. Ismini aytmayman. Endi заслуженный juda ko'p nagradalar olgan. Endi advokat ketyapti. Advokat ketyapti. Davay, hamma unvonlaringni hammasini menga serviks qilib bergin, men senga ekstraordinarni qilib beraman. Amerikada green card uchun senga ekstraordinarni richnost qilib berib, green card olib beraman. Bo'pti ekan, hammasini yig'ib kelgan. Qo'liga bersa bu o'qib. Это же хуйня, дига. Butun hayot, okay, ichida mana 5-6 varron ichida butun hayot, это же хуйня, дига. Chunki bu narsa haqiqatdan ularga u yoqda. Ularga bu fig'ni narsa. Okay, men bu zavodoy Витязь, там, Золотой Орел, Золотая Маска. Плючим бы Оскар имам, я. Жаннан Гапар, Золотой Глобус, Оскар. Бурно мабы Золотой Маске, я. Джиннам за. Ищер за вас, это коз, да, окей. Торос, да, плючим. Лейкен, окей. Вона... постсоветский пространство, оно осо, Украина, хамма, Россия, Украина, Эстония, хаммас, оно осо, ушелян, и чеда заслуженный зор, а, ты заслуженный у себя, да, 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 бун, да, нормально, катец, лекин, йо, да, what is it? Xo'p, Bobur, bugungi jamiyatimizda bo'layotgan holatlardan xabarimiz bor. Geylar namoyish o'tkazishyapti, kerak bo'lsa o'sha madaniyatsiz holatlarimiz jamiyatimizda yo'q emas. Bor. Bugun kino sohasidagi odam bilan suhbat qilayotganim uchun bu savolni shunaqa berayapmanki, kino yoki serial qaysi biri jamiyatni mana shu illatlarga salbiy ta'sir o'tkazib, yaxshi yo'lga boshlay oladi? Qaysi biri? Kino ham emas, serial ham emas. O'zi munosabat qanaqa bu holatlarga? Bu kasallik, po'moyim. Bu po'moyim kasallik. Любое генное заболевание. Kasallik bu. И bunga bunaqa biram. Okay, urush kerak emas. Bu kasal odam, menimcha. Просто kasal odam. Boshqa gap bu narsani ko'rsatish kerak, men kasalman deb yurish kerakmi yoki deb yurish kerak emasmi, bu boshqa savol. A tak ma'lumki bu kasallik любой genni kasallikka o'xshagan kasallik. Misol uchun DCPshnik, men DCP man deb yurmaydi-yu, DCP bu kasal bo'lib yuraveradi. Bu ham xuddi shunaqa kasallikka o'xshagan kasal deb o'ylayman. No. Bu kasallikni bilgan odam buni hammaga ko'rsatish shart emas. Ma'lumki, bu misol uchun meni bolalarim bu narsani ko'rishni istamasdi. Lekin internet to'layotibdi. Internet to'layotibdi. Pochtangizni tekshira olmaysiz bu siz.
Doğrusu da parnukasız poçtezi tek şuramız. Poçtegi kırmalı sezen, ben bitti çitti çıkıp ge uğradık ama. Понимаешь? И за твой сериал, вот это зря делают. Маном чего. Хоть все сатьяра рачмах чумасма, любой кыган штура. Лекин, пу, сериалы, дыша. Нет, брат, вот. Все. Телевизор хамана обкоим, пока тутап бери. И телефону босын, хама телефон дуб курады. Ну, брат, честно, ты что, порнуху не смотрел? Ну, честно. Ну, смотрел. Ладно, машу совала, сізге берсам. Армақ едмей, да, сізді? Йо, йо. Любой адам көрген де бұл нәрсе. Нақтияры болса ем көреді. Лекин қатты көрген, телефонда көрген. Бұл нәрсе доступта бар. О каких телесериалах и наших кино мы говорим, что это приводит к разводу. Ребята, к разводу приводят соцсети. Потому что вот таким как козлярки или куб. И они бр-бр-бля. Ир бальмида. Хотана бальмида, бр-бр-бля. Вот, переписка. Лекитадыку. Бунарсы уже из-под лангянку. Чунки соцсети. Там был от Яннарса. Вичкана хотели сериал. Кинула там маз. Одам холиган нарсасына по-любому корады. По-любому оқиды. Мана «Май камф» деген китап бар. Ласса Гитлер язган. «Майя война» деген. Запретті, халем дүниады запретті. Леки интернетті бар. Ман оқып чықтым бұна. Бұ тайланмаген миеге, бұ чистый экстремизм. Okay? Тайланмаген миеге, он ген, йо босы, бұл китап бұл күшін күнемес, чүнкі хамасы шынақы логично язылген, шынақы чыролы қылып язылген, Kırk getesen bu narsaki. Miye bogan adam, miye anu, ilimli, bilimli adam bu narsaki hiç kaçan kırk getmeydi. Bu okuladı neme uçun, biliş uçun. İşte buna kay kitab var, bu oldu. Lekin bununla Hitler, nazist bop getmeyiz siz. A, tellemegen miye okusa buna. Kanyasını kırk getedi. Lekin o şansın zapretti bütün dünyada bu kitab. Lekin bu internette var. Şu asma Mehmet'ti. Телевизорды запрет қып қойып, телефонларын алып қойыла, интернетті жоқ қып ташыла, ошанда бәлкім. Леген яна бір бар саясатқа мұмәлләшкәрләшісі қоқыламаймын. Ұлы қуатқан нәрсе тоғыры. Леген қар бітті баланы ата-анасы тәрбиелеш керек, деп ойлаймын. А, режиссерлемес. Режиссер, актерлемес. Режиссерлі қолыған нәрсесіні qo'yish kerak, olish kerak. A uje ota-ona bilish kerak, tanlash kerak. Ko'rsatamanmi men bu rejissyorni? Ishlarini bolamga yo ko'rsatmayman. Lekin rejissyor erkinlikka ega bo'lish kerak. Xo'p, Bobur, hozir men muxlislarga va'da qilganman, suratingizni qo'yib, hamma savollarga javob olamiz deganman. Buni to'g'ri qabul qilasiz, o'tta tayinlidir. Biz vaproz. Demak, birinchi savol egasi Elnoza Egamberdiyeva. Assalomu alaykum, Bobur aka, talantli aktyor deb 3 marta mamlaka ismini jo'natganlar. Iltimos, onalar haqida va rahmatli o'gay onalar haqida gapirib bersinlar. Mani o'gay onam bo'lgan? Bo'lganmi, bilmayman. Savol bo'lgan shunaqa. O'zingiz onangiz rahmatli onangiz haqida deyapti. Ha, nimani gapirib berdi? Va o'gay onangiz bormi? Yo'q, chiqaroq o'gay bormi? Shu onangiz haqida nimadir gapirib bering, eslab yaxshi xotiralarni demoqchilar. Elnozaxon Egamberdiyeva. Yaxshi xotiralardan. Endi kechasi любой поэт. Поэт съёмкалар, тестте съёмкаларга ketardim. Любой поэт sog'ot. İki bo'ladim, bir bo'ladim, 3 4 5 farqi yo'q, nechida kelsam ham oyim har kuni bir kosa osh qilardilar. Shu osh bilan kutib olardilar har kuni, har kuni nechida bo'lsa. Yo, taom faqat osh bo'lardi. Men osh yaxshi ko'raman. Osh 5 mahal har kuni yeyishim mumkin. Farqi yo'q menga. Shuning uchun oyim har doim menga osh oyim osh shirin chiqardilar. Chiqardi. Rahmat, Alloh rahmat qilsin. DB nik ostida. Assalomu alaykum, Bobur aka. Rafiqangiz haqida bolalaringiz nechta, necha yoshda? Malol kelmasa
aytib bersangiz Abdust aka savolni o'qing iltimos deb turam. Rafiqam ismi Anya. Grek millat, grek aralash rus millat. Kichkina o'g'lim Yusuf 2 yosh. Qizim Iris 11 yosh. Navruzi qizim 16 yosh, Diyor o'g'lim 23-24 ga to'ladi. Nechta farzand umumiy? 4 ta. Katta. Biladiganimdan. Assalomu alaykum, bobarga o'xshagan bolalar bo'lsa olib keling. Xo'p, Shahnoza Asadova. Assalomu alaykum, bolangiz. Hazil, hazil bu, hazil. Shunaqa deyladi hozir bu narsa. Rostdan xotiringizda qo'rqmaysizmi o'zi? A? Xotiringizda qo'rqmaysizmi? Bunaqa erkak bormi, qani bitta ko'rsatdi. Bor ekan deb aynan hisob berib o'tkazdi. Tepadan urishaman dedilar. Shahnoza, hurmat qilaman, qo'rqmayman, hurmat qilaman. Assalomu alaykum. Bolalikdagi eng qiziqarli voqeani aytib bersinlar. Rejissor aka o'qing debdilar. O'qidik. Bolalikdagi eng qiziqarli voqea. Mana eng qiziqarli voqea aytib berdimi? Kinoga tushib qolgan voqea. To'satdan gazirovka ichayotganimda. Shohista Abdurahmonova, Sardor roliga qanday kelishingiz va undagi qiziqarli ajoyib voqealar haqida aytib bering. Bu roldan nimalar olgansiz? Chaqirishgan, probaga borganman. Shu bilan o'tganman probadan. Bo'ldi. Bu roldan nima olganman? Taniqli olganman. Tanilish olganman, taniqli bo'lganim. Endi ben katta o'pib bo'lgan, o'tib bo'lgan qiziqarli voqealar esda yo 22 yil o'tib ketdi qatta. Bo'ldimi? 23. Pul olmaganmiz. $100 olganman. Mana shunaqa payt 5 seriyaga. 1 1.5 2 oy olganmiz, 3 oy olganmiz. Bugun nech pul o'ynayapsiz? Osh halol bo'lsa ko'chada yedishgan. Ha, kino olayotganingizda chaqirsangiz bilasiz. Xotab etmisman. Ya, misol uchun hozir Qirg'izistonda bizni ko'rishyapti. Ne, ne. Rossiyada ko'rishyapti. Bitta kinoda 10 kun band qilaman Bobur Yo'ldosh. Nech pulga borar ekan desa. Instagramda Bobur Yo'ldosh degan stranichkam bor. To'g'ri menga murojaat qilaverishdi o'shalar. Xo'p, kirib kinish kirish qas. Ya'ni mangu. Halol mehnat o'tdi. Hamma yerda halol mehnat. Xo'p, etish uyatmi? Bizaniki halol mehnat, aka. Bo'ladi-a. Kun bo'yi ishlaymiz. 20 minut fanera ko'tarib yetmaymiz $500. Mana, nima deysiz hozir? 20 minut $500 fanera. Bir xil prosta taxminan klipga 500 uchar ekan. Yo'q. Bunda emas gap. Prosta biz kelamiz, bizdan oldimizga chiqishadi-da, aytishadi. Aka, mana kuningizga necha pul beraylik? Bu tog', cho'l, issiq, suv yo'q, roza payet. Necha pul beraylik? Mana shunchasi. Oka deyishadi. Ye, to'yga chaqirasan-u ozini mikrofonga ochadigan artistlarni. Qo'liga 500 berasanmi 20 minutiga? Ha, nimaga bo'pti mani kun bo'yi ishlatasan? И bundan salkam narxi bermaysan kuniga? Nimaga? Bula fanera yetarkan? Biza kun bo'yi ishlab, kun bo'yi ishlab, bu puldan даже почти yarmini olamiz. Разве это правильно? Kam baholashganda asab buziladimi Bobur? Kam chiqqanmi? Kam baholashganda. Okay, men ham 10 qo'yinisiz, qarochi $50 beraman. Ne, bu yeb. Asabiylashganmi? Yo, bu men uja asabiylashmayman. Prosta bizada chi shunaqa o'rganib qolishgan bizanikilar. Zo'r bo'lsa deb, tekin bo'lsa deb. Zo'r nasi tekin bo'lmaydi. Da. Oka, zo'r kino olmoqchiman. Pulim yo'q-da. Kam pul yig'ib keyin kelgan. Qanaqa zo'r kino olasan puling yo'q bo'lsa? Mana shunaqa deb kelishadi-da. Yo'q, endi zo'r. Oka, yordam berib yuboring. Ey, menga kim yordam beradi? Men yordam so'rab kelyapman-u sizlarga. Ol mani kinoga yordam berib yubor menga demayman.
Lekin shunaqa narsa bor. Xo'p. Bilasizlar, kanalimizda qonun qoidalari bor, hamma narsani so'rab bilib olishimiz kerak. Buni iloji boricha harakat qilyaptilar bizga yetmaslikka. Bugungi kunda narxlar darajasi bor, 3 toifadan iborat. Bobur o'zini qaysi o'rinda ko'radi? Qaysini, qanaqa bu? Narxlar darajasi belgilangan, narx darajasi 3 ta daraja bor. Qanaqa? 1, 2, 3. Tak. Bobur o'zini qaysi darajada hisoblaydi? Narxini aytaym bular. Hop, eng zo'r qimmati o'rta miyoni. Nu o'rta, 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 o'rta hammaga dastupni emas. Eng qimmat ham emas. Ne, точно нет. Hop, O'zbekistonda eng qimmat aksor nech pul? Bilmayman. Mumkin emas. Qana partnyor bo'lmagan bo'lishingiz mumkin. Yo, men endi so'ramayman-ku partnyorim nech pul so'rar. Bilmayman-ku. Farqi nima bo'lgan? O'z bormi qimmat aksor bizda? Da. Narxi yarashami shular? Да. Стоит это, наверное? Конечно. Конечно. Стоит, когда зритель идет и койлган вазифа, режиссер томандан койлган вазифа, толык ва анык чыказыр бер олса актер. По-моему, шынака актерлы режиссерлыги керек. А бұрак бол үшін жүді көп мехнат қылыш керек. Оқыш керек. Хоп. Малике Шайдуллаева. Шынығы не көсті кепті. Оталар білен мұнасабатлары қанақы. Мән хеч қайырды көрмеген мауталары қақыды ғұрланып кәпіргелерін. ғұрланып кәпіргелерін. Бұқадыр елдашыптан фахырланса арзи деген оты деп білемен діптілі. Мәні отам білен munosabatim oliy darajada. Uyda biza do'st biza. Ko'chada ota-onam. У нас установки. Мы не говорим про друг друга нигде. Ни мама про меня, ни я про маму. Ни папа про меня, ни я про папу. Бзана шахси хаётым за бу шахси хаёт. Конечно, он гениальный режиссер, но у тебя папа же тоже гениальный. Хамарки узыгы. Хоп, имона сары бір савал қолдырыптыла. Саламу алейкем, хар савар савал язаман, қолдырамен, барбар оқу месілі, бер месілі. Ортала конкрет савал қолдырылы. Үйдегілі ашымы, чарчымы, апсыламы, балалар жақшымы, харқыл ижоби фикрлар білдіріпсіздер, лекин ол фикрлар бір дастан болды. Мен оқып болғанымша мехмон кетіп қалады, сезбеймін қалаған. Шунча конкрет сұрақ берейлі, ілтимос сіздерден хафа болмаңдар. Ассалому алейкум, жұртқа да рахмат, Роза билан табриклаймиз, рахмат. Бобур акага катта рахмат. Саволим шуки, Бобур ака, ҳаётда ҳеч кимдандир кимгадир ишониб pant yeganmisiz? Agar shunaqa bo'lgan bo'lsa, qanaqa yo'l tutgansiz? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Abdurashid Gulamov. Pant это удар. Конечно. Ой. По-моему, pant olmagan odam o'zi yo. Конечно, о. Endi Xudo kechirimli bo'lsa, biz nima qilaylik o'ke? Конечно, кечирамиз, конечно. Бумлан бир умр юриш нима қилади? Ладилар. Просто бу одам билан уже азгинча муносабат ўзгаради. Лекин, а, яхши юрсам, тинчмисан, гап бўлиш мумкин эмас. Шу йўл тутган экан Бобур ўрта савол берган инсон. Хўп, Наргиза 49. Ассалому алайкум, ака саволим Бобур акага. 10 yoshlik Boburni sog'inasizmi? Birinchi savol. Ikkinchisi, armon siz uchun nima? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. No, 10 yoshlik Boburni yo'q, sog'inmayman. Men hozir maza qo'yuribman. Armon. Armon erisholmagan narsalarim. Hozir uchun bu narsalarga erisholmayman. Misol uchun, bu yoshda uchun Romeoni hech qachon o'ynolmayman. Mana shu rollar armon bo'lib qolib ketgan. Bir xil rollar bor uchun umrimda hech qachon o'ynamayman bu rollarni. Shular armon.
Hop, az ofitsal. Assalomu alaykum, chotki devaning chotki boshlovchisi. Savolim Bobur Yo'ldoshovga. Nima uchun Mendirman Jaloliddin serialida ko'rmadingiz? Sizni kutgan edik. Chunki meni tanlashmagan. Ya, casting ham bo'lmadi. Spektaklim casting boshlanayotganda spektaklim boshlanayotdi, men teatrga ketdim. Qanchalik yoqimsizlikki, afsus bormi bu? Yo'q. Bula ketdi yuryapti. Men bitta o'zim qoldim. Xo'p, assalomu alaykum. Ramazon oylari muborak bo'lsin deb tilayman. Din uz media. Bobur aka, men sizni O'zbekistonda Shohruxxoni deyman. Ijodingizga omad, sizni hurmat qilaman. Andijondan muxlisingiz Salohiddin. Rahmat, hozir men xincha shuray tortishib kerak. Rahmat. Qadrijlik ko'rar ekanlar. Assalomu alaykum, Tojikistondan, Spitament rayonidan yozyapman. So'rab ko'ringchi, Sardor serialidek ko'p qismli serial olarmidilar? Agar xomiy bo'lsa, oldindan rahmat bilan. Mamma. Sponsor bo'lsa. Yo'q, men hali bu darajaga yetganim yo'q, qo'limdan kelmaydi. Mana Hilol Nasimov, как раз Sardoy ostonani prodolzheniyasini oldi. Labe Hilol aka, assalomu alaykum. Abbos Qo'shboyev, assalomu alaykum, chotki to'y mehnat yoshlari, assalomu alaykum Bobur aka. Meni savolim shuki, hozirgi kunda ro'zayi may Ramazon kunlari turibmiz. Eslab ko'ringchi, birinchi marta ko'chaga chiqib Ramazon etgan onlaringizni muxlislar bilan o'rtoqlashing, qanaqa hissiyot kechgan? Boshlovchi akajon savol. Men hech qachon Ramazon aytib kelgan eshigingizga aytma shuni aytdim. Yo'q, hech qachon bunaqa narsa bo'lmagan menda. Yoshligingizda bo'lmagan? Yo'q. Hamza teatr oldida o'rtog'im bilan marujniy ekimiz kelganda 20 ming so'rab tilamchilik qilganmizda. Endi prosta aka 20 ming berib turing marujniyga deganmizda. Endi tilamchilik emas prosta. Berishgan, u ham qanaqadir artist bo'lgan, keyin adam kelib Bobur boshqa teatr oldi deb tilamchilik qilsak bo'lmaydi. U ham qanaqadir artist bo'lgan, Rixsimoy Avazov o'g'li bilan edik, o'g'il. Rossi yeganmiz keyin marujniyni. O'g'lingizdan 20 ming so'rab yuribdi aka deganda. Bizi bir 5-6 yaşlı bo'ldi. Dal pamon maktabga chiqmaganmiz u payt. Diqqat savol deb boshlabdilar. Juda ko'p marta savol bergan ekanlar, o'qimagan ekanmiz. Jo'rabek Abdumutal Mutalipov degan inson yigitimiz. Savollari shunday ekanki, bugungi o'zbek kinodagi Bobur Yo'ldoshovning o'rni qay darajada deb o'ylaydilar? Debdilar birinchi savollari. Ikkinchi savol, bugungi kundagi piarchilar, jumladan Ahad Qayum haqida fikrlari qanday debdilar? 5 safardan beri yozar ekanlar, men aytib bermas ekanman. Uzr. Qaysi darajada man, nima uchun o'zbek kinosi Bobur o'zini qay darajada man deb o'ylaydi debdilar? Voy man. Bu to'g'risi. U qaysi darajada man deb o'ylamaganman, lekin man prosto tushuntirib o'taman, mani asosiy ishim bu teatr. Bu kino gap bo'lishi mumkin emas, daromad olib keladi, tanitadi gap bo'lishi mumkin emas, lekin mani asosiy joyim bu teatr. Kinoni ham juda yaxshi ko'raman, lekin men kinoda hozir qaysi darajada man bu narsa o'ylab ko'rmagan ekanman. Uzr. Ikkiga ikkinchi savol. PR jumladan Ahad Qayum PR-lariga munosabatlari. Munosabatim yo'q prosta. Я к этому никак не отношусь. Ahadga shunaqa. Нет, не Ahadga, вообще любой odamga. Bu narsa, bu uni hayoti. O'zini hayotini o'zi barbod qursin. Men nima ahamiyatim bor bu odamlar? PR-ga munosabati qanaqa o'zi? PR qanaqa misol uchun? Umuman PR sizga taklif bilan kelsa, Bobur aka, men ko'tarilib ketishim kerak edi. Siz bilan bitta PR qilaylik. Oke, nima shart, siz ko'naman desa. Yo'q, я не буду этим заниматься. На нет надо. Hamma yotib bo'lib ketdi. To'g'risi, ну kerak emas narsa deb menga. Kimdir chiqqan
Kız kese, pajansla çıkursun. Fakat mana değmez. Ne işte? Küçüzlük ya PR ha? PR ucu küçüzlükte doğru mu? Ahir gibi variantı. Yo, ben bilmiyim. PR ne malikini bilmiyim. Ben uzum hiç kaçamam. Ben geçerim. Küçüş vereyim dedi bile. Sizge hem yakışık korunasız dedi. Nerede korunas? Мне заплати, я отработаю и пойду детей кормить, гулять с детьми. А сакасын төлесәче? Йок, это не та профессия. Я, это не моя профессия. Бу мана кәсбем. Эшләп бермис пиарга? Йок, мана кәсб. Качан мен мисал өчен ма Адис алыш. Акбар, җиннәлекле кыламыз. Бу пиар өчен эмас. Просто бу җиннәле яны киноны күргән булсалар кирәк, просто окатланып утырып ки kinonu alalımız, kino organını alalımız, ki alalımız dedi, oldu. Bu PR için emez. Bu bize bundan keyin tanılıp getirmemiz diye istemez. Bize tek hamı tanıydı, Kuda gibi hesap şükür. No, как вы относитесь? Birinci madde emez bu soru. K PR'u Ahad Kayumu. Я к нему вообще никак не отношусь. Я даже о нем не думаю. Ну, мне другой не... формат, ты. Ну, это не моя тема. Кто как хочет, так и живет. Его жизнь, его, ему ее и губить. Ну, хайотку. ББЕ, она Стозан, она Абдрахманов, ББЕ дерт. Bilgan bo'qiyniga. Endi bitta gap aytib qo'yib, Bobur to'g'ri gapiryapsiz, men fikringizga qo'shilaman, lekin bugun kino xato qilsa, bugun kino sohasiga rejissyor xato qilsa, bugun operator xato qilsa, bugun kinoda o'ynaydigan qaysidir boshqa aktyor xato qilsa, Boburga tegmasdan ilojisi yo'q. Nima qilsanlar deydi? Boshqa sohada oddiy xalq, to'g'rimi? Nimaga? Aytadi. Bobur nima qilsanlar, kino ichida nima deyotganini bo'ladi deydi. Yo'q. Men faqat o'zimga javob beraman. O'zim qattidir yeb qo'ygan joylarim bo'lsa, men javob beraman. Lekin birov naryoda LGBT bo'y yurgani, menga nima aloqasi bor? Kinoning ichida bo'layotgan narsalar sizga ta'sir qiladi. Yo'q, menga nima bir men bu kinoning ichida men rolimni ijro etib turib, o'sha yerda bir balo qilib qo'ysam, o'shanda menga tegishli. A bu ma'mula nima qilib yuribdi Bobur, qattan bilaman deyman. Ну, болады что, Аллах? Болады, но мне это вообще не интересно. Ужан чун, шуну чун, а? Артслан сохасы, да? Ман дусларым, чутыка. Чутыка. И мана дусларым, Артслан, гонщик. Харх бошка каспегелары, звукорежиссер. И онги бар адам, Бобур, ман бинама дуатты дмиды. Bro'dan bro'dan so'radi. Konechno, men qattan bilaman nima deyapti. Men nima LGBT mi u mana? Para mi mana? To'g'risida. O'rtoqlar, men bilan Bobur unaqa emas. Mabodo bu prikol gapiryapti. Xo'p. Keyingisi, assalomu alaykum, savolni bering debdilar yana Soliha Kasimova. Endi bu asosan navbat savol bo'lardi. Agarda Bobur hayoti kitob qilib yozilsa, unga nima nom berilgan bo'lardi? Bilmiyman. Вот и все, deyilar. Вот и все. Faqat nomdan olgan hurmatli Solihaxon javob berdi. Muhammad Firdavs. Assalomu alaykum, cho'tkida ijodkorlari. Savolim Bobur akaga. Nega farzand ko'rmagan insonlar rolini o'ynayapsiz? Bunga sabab yo'qmi? Buni rolda o'ynash juda qiyin bo'lsa kerak, dedilar. Yo'q, birinchidan hech qanaqa sabab yo'q, chunki bunaqa hozir material shunaqa kelyapti. Ikkinchidan yo'q, qiyin joyi yo'q. Qiyin joyi yo'q, chunki bu kasb. Nigora Umarova, assalomu alaykum, shu gap rostmi? Bir yosh bolani onasiz o'stirgan ekansiz. Aniqrog'i u ayol bolasini sizniki deb tashlab ketgan ekan va u bola nikohsiz tug'ilganmi? Yo'q, bu vobshe umuman noto'g'ri gap. Mani o'g'lim onasi o'tib qolgan. Ha, bu to'g'ri, lekin nikoh bilan tug'ilgan i o'tib qolgan. Konechno, men dedomga tashlab ketmayman-u, men bilan, konechno.
Birovni bolasini o'stirganim yo'q, o'zimmi o'g'limni. Ha, mana kimdan kelganligini bilmadim, yozilmagan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ijodingizga hurmat qilaman, juda ko'pdan beri kuzataman. Ko'p savollarda sizga xiyonat qilishganmi degan savol berishadi. Keling, bu safar aksincha savol bermoqchiman. Ya'ni Bobur yo'ldosh kelibdilar. O'zlari kimgadir xiyonat qilganmilar? Javob uchun oldindan rahmat, hurmat bilan Nilufar Jo'rayeva. Xiyonat do'stiga mi yoki har razisasi yo'q. Umuman xiyonat. Da, naverno. Lekin men o'ylashimcha bu xiyonat emas. Ular o'ylashicha xiyonat bo'lishi mumkin. No, da, naverno. Nilufar Jo'rayevani tanimaysizmi? Yo'q. Munimjon Kamalov. Assalomu alaykum Bobur aka. Onangiz Rima Ahmedova siz necha yoshingizda vafot etganlari va sizga san'atdan nimanidir qoldirganlarmi? Ya'ni biron ilm olganmisiz onangizdan? Ular sizga qiziqishyapti, bu ular onangizga bo'lgan hurmat va sizga bo'lgan hurmat shuning uchun to'g'ri qabul qilib javob berishimiz kerak. Necha yoshda bo'lgansiz? 27 yosh. 27 yosh. Xo'p, onangizdan nima qolgan? Ilm biron narsa o'rganganmisiz? Ko'zingni yumayotganingda shunaqa ko'zingni yumginki hiç narsadan uyalmasdan yumdim ko'zimni. Shunaqa hayot kechirgan, ko'zini yumayotganingda hiç narsadan uyalmasdan ketdim. Juma Arabiy yozibdi. Nega aktyorlarimiz ketib qolishyapti? O'rinlariga qattiqki qalang qasang'lar o'ynamay, o'qimaganlar o'ynashyapti, egallashyapti. Bunga fikringiz? Потому что chunki o'sha qalang'i qasang'ili deyotganingiz o'ziligi pul to'lab o'ynashyapti, bu выгодныйroq. Yaxshi rejissyorlar yilida bitta kino olyapti, unga ham tushib qolsang tushding, tushmasang yo'q. Shuning uchun ketishyapti. Men ketmayotganim sababi teatrim bor. Teatrimda o'tiraman. Bobur yo'ldosh o'ynayotgan rollarda juda ham kibrli, o'zlarini katta tutadiganga o'xshaydilar. Aslida hayotda qandaylar? Savolimga xafa bo'lmanglar degan umiddaman, umid qilaman. Rahmat kattakon tula Momina Aktambayeva. Ko'pchilik shunaqa deydi, men kibrli odam deyishadi mana. Endi meni taniganlardan so'rash kerak, qanaqaligimni o'zim ayta olmayman. Men shunaqa zo'r odammanki, o'zimni yaxshi ko'raman. Oynaga qarasa bu uforgularim keladi. Nilufar Umirova. Assalomu alaykum, savolim Bobur Yo'ldoshovga. Men bu aktyorni juda hurmat qilaman. Savolim shundan iboratki, ularning birinchi turmush o'rtoqlari marhum qo'shiqchi Shahnoza Bonu bo'lganmi? Javob shu, rahmat. Ay, yo'q. Mana savol bo'ldi lekin. Yo'q, yo'q, mana turmush o'rtog'im hech qachon bo'lmagan, chunki prosta men kliplarda o'ynab berardim. Shu. Mana ancha katta edilar, pomidor. Azizlar, bizni chidab ko'rayotganingiz uchun rahmat. Bu Chotki TV kanali yakima kaloxasi suhbatdoshimiz Bobur Yo'ldosh. Biz suratga olayotgan manzil bu Bashkent restorani. Biz so'nggi blogimizga keldik, ya'ni tezkor savollar. Qisqa savol, qisqa javob berishga tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Siz uchun ma'quli supermarket yoki dehqon bozori? Supermarket. Siz uchun ma'qul musiqa rus musiqasi, o'zbek musiqasi, Yevropa musiqasi? Yevropa musiqasi, hard rock. Vatan siz uchun nima? Uyim. Meni uyim. Siz uchun ma'qul brend? Mercedes, BMW. Cobalt. Bularni ichidan? Ha? Bularni ichidan? Mercedes yoki BMW? Mercedes. Mercedes, xo'p. iPhone yoki Samsung? iPhone. Xo'p. Milliy taomlar yoki Yevropa taomlari? Milliy. Toshkent shahridagi sizga ma'qul tuman? Shahantaur. Shahantaur? Конечно. Bobur Yo'ldoshovga ma'qulrog'i, ko'proq boradigani vodiy yoki voha? Voha Samarqand taraflami, da, Samarqand taraf. Xo'p. Siz ko'radigan kanal o'zbekcha? Unaqa kanal yo'q. Televizorda yo'q. Chiqasiz-ku kanallarda. Chiqish boshqa, ko'rish boshqa deb. Chiqasiz-ku ko'rmaysiz. Yo'q. Rahmat ochiq javob berganingiz uchun. Prosta ko'radigan narsani o'zi. Xo'p. Xo'p, siz uchun eng mahoratli. Bunaqa emas. Men televizorni o'zi umuman ko'rmayman. Televizor ko'rsam bu ani charchab kelasiz, bunday qilib qo'yasiz, televizor sizni ko'radi. Alalik.
İlim novosti. Siz uchun eng zo'r mahoratli va partnyor bo'lib o'ynaysiz mazza qiladigan aktrisa. Ular bitta emas. Ko'proq. Da, ular ko'proq. Rano. Rano Shadiyeva. Nigora Karimbayeva, Shahlo Temirova, Rayhon Vasilova. Men xost eslaganlarimdan. Lolipa Eltoyeva. Voy, ular ko'p, Dilnoz ham zo'r. Hammasi zo'r. Xo'p, Bobur kelganingiz uchun rahmat. Savolingizga javob uchun rahmat. Eslaganingiz uchun. Uchta savolim bor, achki taxmin turing. Oxirgisi. Siz kutgan, men bermagan savol bormi? Intervyu davomida. Yo'q, ya ничего не ждал. Xo'p. Eng sizga ma'qul kelgan savol. Ha, yaxshi artistlar ketib qolibdi. Siz bermadingiz ana internetda da o'sha yaxshi savol bo'ldi. Xo'p, eng yoqmagan savol. Taqiq netu. Normal ham. Xo'da? Xo'p, Cho'tka Tava kanalini va Bobur Yo'ldoshovni muxlislari ko'radi buni, musofir digilar ko'radi buni. Albatta ana shularga bo'ladigan Bobur Yo'ldoshovni o'zini fikri va tilaklar va niyatlari bo'ladi muxlislaringiz uchun. Niyat tilaklaringiz. Alam bor, ro'zayamingiz muborak bo'lsin. Hamisha sog' bo'linglar. Tabassum yuzingizdan arimasin va albatta baxtli bo'linglar. Bu hayotda baxtli bo'lish kerak. Baxtli bo'linglar. Bu tilaklar chiroyli niyatlar bugungi qahramonimiz Bobur Yo'ldosh tarafidan janay sochdi. Suratga olayotgan manzaramiz Bashkent restorani, Cho'tka TV kanali, Yakkama-yakka loyihasi, ismim Abduvosit. Keyingi safar assalomu alaykum deb ko'rishdan nasib qilsin. Ro'za-i Ramazon kuningiz muborak bo'lsin. Xayr, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat.